Shu yergacha ovora bo'lib kelmasang bo'lardi. Mayli, xayr. Ferit, Seyran, nima bo'ldi? Nega baqiryapsan? Ketmaysan. Tavba, tavba. Ana xolos. Ey qiz, sen esingni yeb qo'ydingmi? Ketyapman dedim. Senga yana qanday tushuntiray? Axir o'zing tinmay aytmayotganmiding? Ket bu yerdan, mendan uzoqroq tur deb. Mana, aytganingni qilyapman. Yana nimani xohlaysan? Nima bu endi? Ketmaysan, qolasan deganlaring. Ha? Nima bo'ldi? Boshingga tosh tushib ketdimi? Ketishingni xohlamayman. Shunday ekan ketmaysan. Tushundingmi? Gap tamom va salom. Juda zo'r. Rostdan qoyil maqom. Buyrug'ingiz bosh ustiga, xotinjon. Zor bir ihtimal. Agar xohlasangiz, sizni bu yerdan uygacha orqamda ko'tarib boraman. Nima deysiz? Ha?